Og'abek joy o'rnining narxida fundament qilingan, ishlari boshlangan, katta maydonli joy chizsa ayting deganlar uchun Ko'pal Turkman baliqxonasining yonboshidan, zapravkaning yonboshidan kirib kelasiz. Dinch mahalla, shaharning shovqinidan nima deymiz, qisliq qalla bo'lsa zo'r joy. Xohlasangiz aka-ukalar, opa-singillar uchun ham zo'r joy desak bo'ladi. Sababi o'zlari planirovka qilib, aka-uka qilib solingan ekan. Ma'lum bir sabablarga ko'ra arzon narxda barbaramiz Og'abek dedilar. Adresini ana ko'rsangiz yo'lning usti ko'rinib turibdi shuni. Adashmasam 400 ya 500 metr chiqadi. Yo'lning ustinacha ko'rib turasizlar, orqa tarafida garajlari, pajani xotlari va orqa tomonidan yo'l tushgan. Endi sizlar mashinalaringiz bilan keladigan bo'lsangiz, bemalol mashinalaringizni kiritib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Fundamentini o'zi 1 metr qilingan, hamma yeri o'zim yoshimonda boshlangan, planirovkalar ham tayyor bo'lgan joy obunachilar. Aytganimizdek, umumiy maydoni 480 metr kvadratli bu joyimizni, fundament qilingan joyimizning narxini 360 million so'm deydi. Qo'ldan kelgancha galishtikda obunachilar 330 million so'mga tushirdik. Telefon nomerini ekranda qoldiramiz. Albatta like bosib, shundan katta maydonli joyini qarab bilgan yaqinlaringizga videoni ulashib qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qo'ldan kelgancha obunachilarimiz uchun ustida yana bitta kelishib berishga harakat etadilar. Salomat bo'ling.